Podshohlarni taxtga o'tirgan sahnasini ko'z oldingizga keltiringda. Eski spektakllarda, video filmlarda yo kinolarda faqat siqilib o'tirishadi. O'shanda bir shoh bor ekan. Hech halovat yo'q ekanda. Bir kun yoniga vazirini chaqiribdi. Aytibdi, vazir debdi, bir savol bor debdi. Shu darvozabonni kuzataman debdi, soqchini. Ertalabdan kechgacha kayfiyati xush joyida. Kuladi, yondagi bilan hazillashadi, yana kuladi. O'zini tabassum qiladi. Hayotidan mamnun. Vaholanki hech narsasi yo'q. Qo'lidagi nayzasi bilan qalqoni ham menga tegishli aslida. U o'sha ham uniki emas o'zi. Lekin uni xursandligini aytmaysizmi? Lekin men saltanatimni kengligini qarang. U yerdagi moldi, mulkni, xazinani sanog'i yo'q u. Haramdagi ayollarni, bola chaqani, yish ichishdi. Ko'rmaysizmi endi qanaqa? Lekin menda u soqchiday xotirjamlik yo'q. Buni o'ylab-o'ylab sababini topa olmayapman. Desa vaziri aqlli bir odam ekanda. Bu 99 qoidasini bir ishlatib ko'rsangiz keyin bilasiz. 99 deganing nimasi? Bir xaltaga, hamyonga 99 dirham solingda, hamyonni ustiga 100 dirham deb yozing. Va tunda o'sha soqchini eshigining tagiga tashlab keting. Va kuzating. Podshoh vazir aytganini qildi. Bir hamyonni ichiga 99 dirham sopdi, hamyonni ustiga 100 dirham deb yozibdi. Va kechqurun odamlariga aytib, o'sha soqchini eshigining tagiga olib borib qo'yib, eshikni taqillatib ketishibdi. Ya'ni ehsonligi bilinibdi-da endi. Eshikni ochibdi, boyagi soqchi qarasa, hamyon turibdi. Hamyonda ehson 100 dirham deb yozib qo'yilgan. Uyga kirib ichini ochib sanasa 99 dirham chiqibdi. Xotin bola chaqasini chaqiribdi. Mana bu yerga 100 dirham deb yozib qo'yibdi, lekin ichida sanadim 99 dirham ekan. Bu 100 dirham bo'lish kerak. Shu yo'lda olib kelayotganda qayerdadir tushirgan. Qidirib topib kelar debdi. O'zi ham qidiribdi, xotini, bola chaqasi hammasi qidiribdi. Hech tinmasdan tonggacha qidirib topa olmadi. Urushibdi, so'kibdi, baqiribdi, sizlar topa olmadilaring, bir dirham qani debdi. Kayfiyati buzilib, uyqusiz, qovoqlari uyilib ertasi kuni saroyga eshigiga kelibdi. Podshoh qarasa hech xushi joyida emas boyagi soqchini. Keyin vazirni chaqiribdi. Buni ahvoliga nima bo'ldi desa, uni qara ko'rmaysizmi? 99iga shukr qilmay birini qidirib yuribdi bu. Sizda ahvolingiz ham xuddi shunaqa. Bizga berilgan 99 ne'matni ko'rmaymiz, sezmaymizda bittasi uchun baxtsiz bo'lamiz, tinchimizni yo'qotamiz. Hammamiz ham hayotda shunday yashaymiz, yura. Ne'matlarni ko'pligini bilmaymiz, ko'rmaymiz, sezmaymiz. Lekin bizga berilmagan narsalar uchun fig'onimiz falak bo'ladi, uyqularimiz qochadi, yonimizdagilarga doim zahar sochib yuramiz, badbo'y hidlarimizni tarqatib yuramiz. Yomonlik bizdan burqib turadi-da shunday. Allohning bergan ne'matlarini har doim nima qilmaymiz? Qadriga yetmaymiz. O'shaning uchun baxtsiz bo'lamiz. Xuddi podshoh ham butun saltanat qo'lida. Lekin unga berilmagan narsalar uchun halovatsiz yashaydi-da. Boyagi soqchida hech narsa yo'q edi. Qarang, 99ta tanga berildi, dirham berildi. Bir dirham berilmadi, u ham baxtsiz bo'lib qoldi. Har doim
bir narsa bilan ro'baro bo'lganda bizni xafa qiladigan mana shu 99 qoidasini bir eslasak, darhol aqlimiz joyiga keladi deb o'ylayman. Bizga berilgan narsalar 99 ta. 999 ta, 9999 ta, 9 million ketaverin, ketaverin, tushunyapsizmi? Faqat berilmagani bitta. Mana shu bitta deb qolganini ko'rmaymiz. Shu ojiz bandamizda. Qozi Abu Bakr degan bir odam hikoya qilib beradi. Ilm talabi bilan ko'p yillar Makkada yashadim deydi. Makkada ya'ni Allohning qo'shnisi bo'lib yashadim deydi. Agar siz ham Ka'baning atrofidan uy sotib olsangiz, Allohning qo'shnisi sanalasiz. Ko'p yillar shunday yashadim deydi ilm talabida. Bir paytlar bo'ldiki, juda yo'qchilik bo'lib ketdi. Hatto yegani non topa olmay qolardik. Uzoq vaqt och qolardik. Ana shunday kunlarda birida ko'chadan bir hamyon topib oldim deydi. Uyga olib borib hamyonni ochib qarasam, ichida ayollarning bo'yniga taqadigan nimasi bo'ladi-ku. Duru injulardan, qimmatbaho toshlardan yasalgan shu ayollarning bo'yniga taqadigan bezakli nimasi juda qimmat turardi. Keyin o'sha payt bozorda bu hamyonning egasini baqirib yurgani eshitildi. Kim meni hamyonimni topib oldi? Topgan odamga 500 dinor beraman deb jar solayotganini eshitildi dedi. Keyin Alloh rizqimni berdi shu yo'l bilan deb bordim boyagi odamni oldiga va sifatlarini so'radim. Hamyonning ichida nima bor edi, qanaqa edi deb batafsil so'radim. U odam ta'riflab aytdi, haqiqatan ham ta'rifi bo'yicha o'sha mendagi hamyon unga tegishli edi. Keyin men unga hamyonni qaytarib berdim. U aytdi, mana suyunchisiga 500 dinor va'da qilgandim. Mana 500 dinor sizga. Agar siz biror narsasini topib olgan bo'lsangiz, u odam qidirayotgan bo'lsa, siz uni haqiqatan unga tegishli bo'lsa, badal hech qanday badal evaz so'ramasdan berishingiz kerak o'zi aslida. Bu qidirayotgan bo'lsa egasi. Keyin men 500 dinorni olmadim. Allohning roziligi uchun mana sizning molingiz omonatingiz mana sizga qaytarib berdim dedi. Endi oradan yillar o'tdi dedi. Keyin bir kuni kemada safarga chiqdik dedi. Bu voqealar unutildi endi dedi. Kemaga safarga chiqarkanmiz kemamiz halokatga uchradi. Katta bir to'lqin kelib kemani parchalab tashladi. Men bir katta bir yog'ochga osilib oldim. To'lqinlar meni bir orolga chiqarib tashladi. U orolda musulmonlar yasharkan, meni qutqarib olishdi. Salom alik qildik, boshqa qildik, holimdan xabar olishdi. Bir kuni masjidda Qur'on o'qib o'tirsam, o'sha joyda odamlar kelishdi-da, "Siz Qur'on o'qishni bilasizmi?" deyishdi. "Ha, bilaman. Juda yaxshi ekan, bizni farzandlarimizga Qur'on o'qishni o'rgating" deyishdi. Kim u yerda Qur'on o'qitishdi, o'rgatishdi boshladi. Biroz vaqt o'tgandan keyin bir narsani yozib o'tirdim, yana ko'rib qolishdi, "Siz yozishni ham bilasizmi?" deyishdi. "Men aytaman, yozishni ham bilaman. Bizni farzandlarimizga yozishni o'rgating." Shunday qilib u yerda dars berishni boshladim dedi. Va juda qisqa vaqt ichida boyib ketdim dedi. Keyin bir kuni o'sha qishloqda oqsoqollari, ulug'lari kelishdi-da, "Siz endi bizning qishlog'imizda bir ziyoli odamsiz, murabbiysiz, muallimsiz. Yolg'iz yashasangiz bo'lmaydi. Bir yetim qiz bor. Istasangiz shu bilan bir ko'rishing. Ma'qul bo'lsa, sizlarni nikohlab qo'yamiz" deyishdi. Men xo'p dedim. Bir qizni olib kelishdi. Men og'zim ochilib qoldi. Boyagi nima injulardan yasalgan bezak bo'yinga taqadigan qizni bo'ynida turuvdi. Men qanday tushunishimni bilmayman, ikki ko'zimni o'sha nimadan injurlardan ola olmayman, taqinchoqdan ola olmayman. Keyin boyagi qiz xafa bo'pti, u
ajib odam ekan. Men bilan ko'rishib, ikki ko'zini taqinchoqlardan uzmadi. Deb boyagi qiz xafa bo'libdi-da keyin. Qishloqda odamlar shunaqa sizdan xafa bo'libdi, nega unday qildingiz? Desa odam aytibdi. Noto'g'ri tushunibsizlar, buni bir hikoyasi bor. Falon yillar oldin Makkada edim men. Shuna bir kimnidir hamyonni topib olgandim. U hamyonni ichida mana shu bo'yinga taqadigan shu narsa bor edi. Shuni qizni bo'ynida ko'rib hayratimdan qotib qoldim. Desa boyagi odamlar subhanalloh, Alloh akbar deb hayratlanib ketibdi-da. O'sha injunni egasi qizning otasi bo'lgan ekanda. U bir paytlar odamlarga hikoya qilib bergan ekan. Makkada bir yigit bilan uchrashdim. Hamyonimni yo'qotib qo'ydim, topib berdim. Bunaqa musulmon dunyoda boshqa bo'lmasa kerak. Ocharchilik paytida shuncha 500 dinar taklif qilsam ham olmadi. Agar Alloh meni yana bir marta shu bola bilan, shu yigit bilan uchrashtirsa, bir qizimni berardim. Dudi. Keyin uylandim shu qizga. Ikkita farzandli bo'ldik. Xursand bo'lib yashadik, hayotimiz yaxshi o'tdi. Yillar o'tdi, ayolim vafot etdi, rahmatli bo'ldi. Keyin ikkita farzandim rahmatli bo'ldi. Keyin o'zim qoldim. Boyagi taqinchoqni 100 ming dinarga sotdim. Hozirgacha ham uni puli turibdi menda. Shu boyligim, shu yurishim, shu turishim, shu hayotim, bu shu ko'rib turganingiz har man narsa o'sha 100 ming dinarning nimasi? Mollarda aytibdi endi nazar tut. Endi xulosa qiling. 500 dinar Allohning roziligi uchun 500 dinardan haqiqatan ixlos bilan voz kechdi. Osa bo'lardi, ochdi, to'g'rimi? 500 dinar nima bo'lib keldi uning hayotiga? Qanday qaytib keldi? Faqat pulga chaqadigan bo'lsak, 100 ming dinar bo'lib qaytib keldi. Undan tashqari uni foydali bir amalga bordi. U duolar. O'sha otasini qilgan, qizni otasini qilgan duosi ijobat bo'lganida kemani halokatga uchrab bu yigitni o'sha qirg'oqda ular o'sha qiz yashaydigan orolchaga borib qolishi-yu u yerda odamlarga ilm ma'rifat tarqatishi-yu uni orqasidan oilali bo'lishi-yu farzandli bo'lishi-yu yana oxir oqibat o'sha 500 dinarga omasdan qaytarib bergani o'sha qimmatbaho injuvlar o'ziga nasib qilgani-yu tushunyapsizmi? Bu hayotda Alloh azza va jalla bandasini o'zidan marhamatli bo'lishiga qo'ymaydi-da. Siz birovga 1000 so'm bersiz Allohning bir bandasiga, Alloh sizga milliard barobarini qaytarib beradi. Ya'ni Allohning saxovatiga yetkaza olmaysiz, hech qachon yetkazgani qo'ymaydi. Biz masalan birovga yordam qilish, boshqa nimada qanday bo'larkin, nima bo'larkin, o'zim qanday qilarkinman degan savollar beramiz. Noto'g'rida. Kecha bir akamiz bilan suhbatlashganimizda bu ishni siri nimada bunday barakali bo'lib ketishini ishingizni deganda avval bo'l, keyin ko'paytir dedi. Avval bo'lasiz, keyin ko'paytirasiz. Ya'ni sizdagi narsani bo'lishtirasiz odamlarga, bo'lasiz. Keyin uni Alloh ko'paytirib beradi. Tushunasizmi? Shunday oson aslida. Lekin bizni ichimizdagi ixlosimiz hamin qadar bo'lgani uchun ishonib ishonmay, e'tiqod qilib qilmay, bir nima deydi? Ichimizda qanaqadir mayda-chuyda shubhalarga o'ralashib yashayotganimiz uchun bor-da endi oramizda shundaylar. Ya'ni tom ma'noda Allohga tavakkal qila olmaganimiz uchun ko'p muammolarga duch kelamizda, ya'ni o'zimizning hayotimizdagi hamma narsani o'zimiz hal qilishimizga to'g'ri keladi. Masalan, baliq olsangiz uyga.
uyda 3-4 kişi yaşaysiz deylik, tasavvur qiling. Har kuni eslatasizda baliqni rizqini berding, ovqatini berdingmi, esimdan chiqib qoldi. Alloh azza va jalla qancha yaratiqlik va birortasini rizqini berishi esdan chiqib qolmaydi-da. Buni unutmasligimiz kerak-da. Bu butun okeanlarda qancha baliq bor? Siz qo'lingizdagi 2 ta baliqqa taomini berish joyi kelsa esidan chiqib qolishi mumkin-da. Chunki ojiz donsiz bir bandamiz-da biz. Alloh azza va jalla milliardlagan, trilliardlagan nimalarni rizqini beradi-da. Unga hech shubha qilish kerak emas. Sulaymon alayhissalom bir marta Alloh azza va jallaga aytdi-da, "Shu men beray shu dengiz hayvonlarini. Bir kunlik rizqini men beraman" deb juda katta nimada ovqat taom pishirib, endi tashimasa bir katta kit kelib bir yishda olib ketib qolgan ekanda, haddimdan oshdim yo Rabbi kechir degan ekanda, haddimdan oshdim. Bir baliqni ovqatini berib bo'lmaydi, iloji yo'q. Siz bera olmaysiz yani. Lekin Alloh azza va jalla butun yaratiqlarni qurtidan qumursqasidan jonlisidan hammasini hayotini ayni lahzada idora qilib turadi. Siz bilmaysiz. O'shaning uchun men hal qilaman, men hayotim o'zimning qo'limda degan boyagi o'zimizga berilgan baholarda biroz nima bo'lishimiz kerak. Nima deydi? Ehtiyotkor, pastroqqa tushishimiz kerak. Odamzodni moli ko'paygan sari ehtiyojim yo'q degan bir, hech kimga ehtiyojim yo'q degan bir ichidan bir nimadir o'sishni boshlaydi-da. Hatto bir kun kelib Allohga ham ehtiyojim yo'q deb yuborishi mumkin-da. Ko'ryapmiz, unaqa odamlar ham bor. Ehtiyojim yo'q deydi deb o'ylaydi-da. Aslida hech unaqa emas. Bo'lishi mumkin emas unaqa. Men boyagi hikoyani nimaga aytib berdik, o'sha Qazi Abu Bakr hazratlarining hayotida bo'lgan voqea bunga shunaqa yaqqol misolda. Ya'ni bunday go'zal ssenariyni Alloh azza va jalladan boshqa hech kim tuza olmaydi-da. Kinochilarimiz kino uchun loyihalar qidirib, hikoyalar qidirishadi-ku. Bunaqa go'zal, bunaqa toza, bunaqa samimiy va hayotiy hikoyani tuzish mumkin emas-da. Bunaqa ibratga, ma'noga, mantiqqa boy ssenariyni deyapman-da. Shunaqa shuning uchun nima deydi? Tavakkal qila olsak, ishonsak, juda qisqa manzil. Odamlar mana shu ozgina ichidagi ixlos bilan erishishi mumkin bo'lgan manzilga ixlossizlik bilan bir umrini sarflab olishi mumkin-da, yetolmaydi baribir shunday ham. Lekin ichidagi ozgina ixlosi bilan, e'tiqodi bilan, o'sha ichidagi Allohga bo'lgan tavakkuli bilan bir qadamda yeta oladigan manzilga odamlar umrini sarflab yuboradi, yetolmaydi. Baribir o'zi ham rozi bo'lmaydi, atrofdagilarni ham rozi qila olmaydi, Allohni ham rozi qila olmaydi. Hech kimdan u rozi emas, undan hech kim rozi emas. Fojiada endi. Bilmaysizmi? Juda katta fojia. Bugungi hikoyamiz Sulton Mahmud zamonida bo'lib o'tgan bir voqea haqida. Tikandi bobo. Tikandi degan o'zbekchada tiqildi bo'ladi. Bu narsani tushunmas, tiqilib qoladi-yu, o'shanaqa. Xullas Sulton Mahmud oddiy fuqaro kiyimini kiyib mamlakatni, odamlarni ahvolini o'rganish uchun kechalari ko'chaga chiqar ekan, kunduzlari bozorlarga chiqar ekanda odamlar bilan suhbat qilib ahvolni, holatni o'rganar ekanda endi. Shunday kunlarning birida bir choyxonaga kirib qopti. Choyxonaga kirib qolsa, odamlar o'tiribdi, endi aytishar ekanki, "Tikandi bobo choy olib kel." Tikandi bobo sochiq olib kel. Tikandi bobo tez bu non olib kel. Yani, deb murojaat qilishar ekanda.
Sultan Mahmud hayran kaptı. Keyin bayağı Tikandi Baba çayıp gelirken, Tikandi Baba oturayım bunda bu hikmetini mi de bu tıkandını yani tıkılıp kaldığını hikmetini mi de dese bunu tarih uzun balam bunu koy orada. Ya oturayım burada az yine sohbet verin biz gayeti verin kızık. Koyardı koymayıp da Tikandi Baba oturup da bir günü düş gördüm dedi. Düşümde hammanı nümasını cümre giden yakşı su çıkıyordu. Lekin beni imamdan su içmi yaptı. Ben dedim, ne demek hammanikiden su yakşı çıkıyordu, zilal. Ben de yakşı çıkmı yaptı, cildirap çıkıyordu. Burası tıkılıp kaptı şekilde deyip, kolumu çöptü aldım da, şu tıkılıp kalan cahen tazalanmakçı buludum, o çöpem sinip, akayetken su tamçılıp kaldı dedi. Keyin bir kar buldu, mali eskisi kadar aksaya mali, sıkılıp aksa buldu deyip, yana az yine urunudum, umumun için sakmaya kaldım şimdi. Keyin bir muysafit adam gözümge korundu da tıkandı baba tıkandı dedi. Tıkıldı baba tıkılıp kaldı endi akmaydı. Deyip aydı dedi. Şu benim atım tıkandı bu kaldı. Ne mi işe kolursam o iş okşamaydı. Nimalar qilib ko'rmadim. U ishni qildim, bu ishni qildim, u yerga borib qildim, bu yerga borib qildim, lekin o'xshamadi. Bittasi ham imkon bo'lmadi. Mana shu choyxonada odamlarga choy berib, kunlik tirikchiligimni qilib yuribman, debdi. Pocha ha, debdi-da. Dasturxonga duoni o'qib. Tikanda bobo bilan xayrlashib ko'chaga chiqayotganda yonidagi xizmatkorlariga aytibdi endi ular ham fuqaro kiyimida qo'riqlab turadiki endi podshohlarni aytibdiki Tikanda boboni tanib qolinglar. Har kuni bir oy mobaynida bir lagandan baxlava keltirasizlar. Baxlava deydimi bizda? Baxlava keltirasizlar. Va har bittasini ichiga bir tilla tanga qo'yasizlar. Ertasi kun xizmatkorlari choyxonaga podshoni aytganini qilib bir laganda pahlava olib kelishibdi. Eshikni taqillatishibdi, ichkaridan Tikandi bobo chiqibdi va boboga aytibdiki, "Bobo, bu laganda sizga Sultan Mahmud berib yubordilar. Kecha siz bilan hamsuhbat bo'lgan sultonning o'zlari edi." desa, deb shunaqamidi deb hayratlanib, boyagi pahlavalardan xursand bo'lib minnatdorchiligimizni bildirib qo'ying. O'zi pahlava yemaganimga qancha umuman o'zi shirinlik yemaganimga qancha o'p ketdim. Mazza qilib shirinlik yeydigan bo'ldim deb xursand bo'pti. Keyin kechqurun pahlavalarni olib ishdan uyga qaytayotganda hozir bor mazza qilib yeyman bular deb xayol qilib ketib, birdan xayoli o'zgarib qoldi. Shuni sotsam nima bo'ladi deb. Şunu birontasiga sotsam bir iki günlük harajatım çıkadı ki dedi. Yesem ne mi dedi? Çünkü bende bir yebir umudum paklava, endi paklava yesem dedi. Paklava var, taze paklava. Hazır yine pişirildi, cüda şirin. Sultan Sarayı'dan paklavalar var dedi. Bakırıştı başlattı. Şu ötüke dedikken bir adam ne çıpıl paklava izdiyse, ne çıpıl veresem, gelişti. Arzıma gempülge verdi. Kendi baba xursan uyga boribdi. O'sha kuni uyga kerak narsalar sotib olibdi. Bu odam ham uyga boribdi. Pahlavalarni bittasini shunday yeyman desa tishi bir qattiq narsaga tegibdi-yu. Chiqarib qarasa bir tillo tanga. Unisini yebdi, undan ham bitta chiqdi. Bunisini yebdi, bundan ham bitta chiqdi. Unisini yebdi. Hammasidan tillo tangalarni yig'ib xursan bo'lib, ajib ish bo'ldi. Ertaga ham bir boraychi. Ertaga ham bu pahlava sotadigan odam pahlava sotarmikin? Deb ertasi kuni Tikandi boboning yo'lini poylashni boshlabdi. Saroydan yana bir lagan pahlava kelibdi Tikandi boboga. Tikandi bobo uyga qaytarkan bugundan buni sotaman deb turgan ekan boyagi odam uni kutib turibdi. Bobo kechagi pahlavang juda shirin ekan. Bugun ham agar sotaman desang sotib olardim. Agar biroz narxini tushirsang har kuni sotib olaman debdi. Tikandi bobo ham tayyor xaridor borligidan xursand bo'lib xo'p bo'ladi deb laganlardi. Har kuni bir oy kelgan laganni hammasini boyagi odamga arzimagan pulga sotibdi.
Endi bir kuni Sultan Mahmud aytib, endi bizni bir tikandi bobodan xabar olaylik. Ahvoli nima bo'ldi? Hayoti bir yaxshi tomonga o'zgardimi, yo'qmi? Choyxonaga kelib ne ko'z bilan ko'rsinki, tikandi bobo hali ham o'sha ahvol, o'sha juldur yamoq kiyimda. Ey bobo, har kuni bir laganda pahlava yuboruvdim. Oldizmi desa, oldim. Nima qildingiz uni? Sotdim, debdi. Ey bobo, tushundim men sizni. Bo'lmadi bu ish. Yuring, deb saroyni xazinasiga boribdi. Xazinabonga aytibdi bu tikandi boboni qo'liga. Ana belkurakni bergin. Tikandi boboga aytdi, oling belkurakni. Olibdi. Shu mana tilla tangalar. Shu sandiqqa shu belkurakni tiqing. Kurakda qanchasi chiqsa hammasiziki debdi. Hayajonlanganidan tikandi bobo belkurakni bunaqasiga emas, bunaqasiga teskarisiga sab ko'tarsa bitta ham tanga chiqmadi. Eh, debdi. Sultan Mahmud hayron. Bo'lmadi, bu ham bo'lmadi tikandi bobo, bo'lmadi. Boshqa bir ish qilamiz endi. Deb lashkarlarga aytibdi, bu tikandi boboni Uskudarga boringlar. Ha, Istanbulda Uskudar degan joy bor-ku, oldin o'sha joylar yalanglik bo'lgan ekanda. Uskudarga boringlar. Tikandi bobo bir tosh tanlasin o'sha yerdan, borgan joydan va toshni otsin. Qancha joyga otsa, o'shancha joyda hammasini beringlar. O'sha yerda bog' qilsin, roq qilsin, tirikchiligini qilsin, nima qilsa qilsin. Biz bunga tayyorini beruvdik, o'xshamayapti. Balki mehnati bilan o'xshar, debdi-da. Askarlar olib borishdi tikandi boboni Uskudarga. Tikandi bobo bir tosh tanlangandi, debdi. Nima qilaman toshni? Ha, oldin siz tanlang toshni, debdi. Tikandi bobo bu yoqqa qaratib, bu yoqqa qaratib, har sangda bir tosh tanlabdi-yu. Endi nima qilasiz? Endi bu toshni oting, debdi. Qayergacha joyga borib tushsa, o'sha joy sizniki degan ekan. Tikandi bobo shu bor kuchi bilan ko'tarib boya tosh tagida o'zi qolib ketibdi-da. Boshiga tushib o'sha yerda o'lib, o'sha yerda keyin dafn qilishi boyagi askarlar kelib Sultan Mahmudga ahvolda anglatgan ekan. Sultan Mahmud o'shanda mashhur gapini aytgan ekan. Bermasa ma'bud ne aylar Sultan Mahmud? Ya'ni Alloh bermasa shoh bo'lasanmi, kim bo'lsang bo', nima qilsang qil, o'xshamaydi. Alloh berish kerak ekanda. Biz hayotda yasharkanmiz, bir imkoniyat bo'lib qolsa edi, bir imkoniyat bo'lib qolsa edi, hayotimni o'nglab yorardim deymiz-ku. Tikandi bobodo nechta imkoniyat bo'ldi? Nega o'nglanmadi? Chunki nasib masalasi bor. Allohga yuqtirishi bor. Bir narsani peshonaga yozishi bor. Unga loyiq bo'lish bor. Ya'ni masalalar ko'p, demoqchiman-da. Men bir nima bo'lsa zo'r bo'lib ketsam, ko'chadan bir pul topib olsam, boyib ketsam, oy, bo'lmaydi unaqa narsalar. Ya'ni hayotda unaqa narsa bo'lmasa, bo'lsa shu tikandi bobodi bo'lardi. Podshohni o'zini shaxsan, o'zini mehri tushib nechi marta, nechi xil yo'llar bilan harakat qilib ko'rdi. Bir fuqaroni hayotini yaxshilashga. To'g'rimi? Lekin baribir o'xshamadi. Nega? Chunki qadar masalalari bor. Rizq masalalari bor. O'shaning uchun duo qilib Allohni o'zidan so'rashimiz kerak. Ki bizga berilayotgan narsalar bizni foydamizga bo'lsin. Ko'p bo'lsin, kam bo'lsin, qancha berilsa ham u bizga yuqsin, bizga tatsin. Afiyat bo'lsin bizga. Yaxshiligimizga, yaxshiliklarga xizmat qilishimiz uchun bizga bir manba bo'lsin, sabab bo'lsin. Bu voqea 90-chi yillarda Misrda sodir bo'lgan. Misrni Xulvon degan
shahrida sodir bo'ladi. Hoshim degan bir qazi bor ekan, endi sudya. Ko'p yaxshiliklari bilan nom qozongan ekan. Odamlar u qanday hukm chiqarmasin, rozi bo'lar ekan. Ya'ni hech adolatsiz bir hukm chiqarmaskanda. Va hatto shunday holatlar bo'lgan ekanki, odamlarni bir qarzdor bo'lib qolsa, boshqa bo'lib qolsa, o'zini hisobidan bo'lsa ham o'sha qarzlarni yopib ozodlikka chiqarib yuborar ekanda. Navbatdagi bir sud bo'lyapti va sudda ayblanuvchi olarak aytishadi, ayol kishini ismi aytildi. O'sha paytlarda ayollarni qamab qo'yishmaskanda. Hamma birdan behuzur bo'ldi va aybdor olarak ayol kishi sudyaning qarshisiga chiqarildi. Masala shundan iboratki, ayol pulni isrof qilganlikda, ya'ni birovdan pul olib, uni vaqtida qaytarib bermaganlikda, u pulni yeb tugatib qo'yganlikda ayblanyapti-da. Keyin sudya ayolga qarab uni ahvolini so'radi, deyishadi. Ayol 50 yoshlar atrofida, beva ayol, turmush o'rtog'i vafot etgan va 3 nafar qizi bor. Va amal taqal qilib hayot kechirishadi. Sudya aytdi, nega bu 7000 junaytni to'lamayapsiz? Nega buni sarf qilib yubordingiz deganda ayol aytdi, yo'q, unaqa emas. 7000 junayt emas. O'zim 1000 junayt edi. Yanglishlik bo'pti, xato bo'pti. Unaqa emas. Men har oy 60 junaytdan to'lab turishim kerak edi. Lekin ahvolim biroz tang bo'lib qolgani uchun vaqtida to'la olmadim. Shuning uchun men ustimdan arz qilishgan, lekin u 7000 junayt emas edi, u 1000 junayt edi. Da'vogar o'zini qizini advokat qilib yollagan ekan. Ya'ni da'vo qilayotgan odamni advokati o'zini qizi ekan. Sudya unga qaradida 1000 junayt deyapti-ku bu. Nega siz 7000 junayt deyapsiz deganda u advokat qiz aytdiki, yo'q. Otam 7000 junayt deb aytdi. Sudya har ikki tarafni eshitgandan keyin qaror qabul qilish uchun ichkariga kirib ketishadi. U yerda tinglovchilar ham bor edi, ular ham tashrif buyurishdi ichkariga hukmni e'lon qilishdan oldin bir to'planib bir nuqtaga kelib olish uchun ichkariga kirib ketishadi. Shunday kirib ketishdi ichkariga. Ichkariga kirgandan keyin bu Hisham degan sudya u yerdagilarga aytdiki, men sizlarni hammalaringdan bir marhamatli, bir yaxshilik qilishga imkon tug'ilib qolsa, yaxshilik qiladigan, boshqalarga quruqdan quruq zulm yetkazmaydigan odamlar deb bilaman, dedi. Va yonidan rumolcha chiqardi-da stolning ustiga qo'ydi. Keyin cho'ntagidan pul chiqardi. Pulni sanaganda 500 junayt chiqdi. Boyagi 500 junaytni stol ustida o'zi qo'ygan rumolchani ustiga qo'ydi-da, bu meni yonimda bori shu ekan. Lekin aniq bilamanki, sizlarni ichingizda ham u ayolni qarzini to'lashga, ozodlikka chiqishiga yordam berishni istaydiganlar. Alloh taolo bizga bergan bunday bir xayr qilish imkoniyatini yo'qqa chiqarmaydiganlar, qo'li ochiqlar topiladi deb o'ylayman, dedi va ketdi. U yerda o'tirganlarni kimi 1000 junayt, kimi 300 junayt, yana kimi qancha, xullas kim qancha istasa, qanchaga imkoniyati bo'lsa, rumolchani ustiga qo'ydi. Va yig'ilgan pul 8000 junayt bo'ldi. Boyagi advokat qiz shoshib tashqariga yugurib chiqib ketdi. Keyin hukm o'qish uchun
Bular yana sud zaliga qaytishdi. Va qozi Hisham dediki, ayolga mana bu yerda biz imkonimiz boricha o'rtaga qo'yib 8000 junayt yig'dik. Sen mana shu 8000 junaytni olgin, buni hammasi seniki, chunki sen uchun yig'ildi bu. Va bundan 7000 junaytni to'lagin qarzingni va uyinga borgin, bolalaring yoniga dedi. Va advokat qizga qarab aytdiki, siz ham bu 7000 ni oling va rozi bo'lingda bu ayolni chiqarib yuboraylik endi, ayol kishi bu yerda qolmasin. Yana 3 ta bolasi bor ekan. Yani ayol boshi bilan bunday mahkamalarda, sudlarda o'tirish yaxshi emas, og'ir keladi dedi. Keyin boyagi advokat yo'q, 7000 junayt emas ekan. Men dadam bilan gaplashdim. 500 junayt ekan. Dedi. Keyin bu qozi Hisham aytdiki, atrofdagilarga kulib, demak shu boya men birinchi qo'ygan 500 junayt ekanda bu qarzi deb bir kulgi bo'ldi. Keyin boyagi ayolga aytdi. Bu pullarni biz sen uchun to'pladik. Oginda yaxshiliklarga ishlatgin. Allah hayotingga qulayliklar bersin, osonliklar bersin, xayr bersin dedi. Odamlar endi o'sha yerda takbirlar aytilgan, boshqa bo'lgan, hamma sanolar aytgan, boshqa zaldagilar ham chopib ketdilar endi. Nima bo'pti ekan, nima bo'pti ekan bu yerda deb. Boyagi 7000 junayt qarzi bor deb sud qarshisiga olib kelingan ayol qo'lida 7500 junayt bilan uyiga qaytgan ekanda. Qozi Hishomga o'xshagan odamlar hamma jamiyatlarda ham bor albatta. Kimini nomi chiqqan, kimini nomi chiqmagan, kimdir eshitilgan, kimdir eshitilmagan. Bu har qanday qozilar uchun, sudyalar uchun bir o'rnak, bir ibrat. Jamiyatda halol, adolatli odamlar ko'paysa, xalqni turmush tarzi farovonlashadi, yaxshilashadi. Ya'ni bu odamlar ustidan hukm qiladigan qatlam odamlarni qiynash uchun emas, ularning hayotini yengillashtirish uchun bo'lsa, ularni adolatsizlikka duchor qiladigan emas. Aksincha, ularni adolat bilan ro'baro qiladigan, ularning hayotiga adolat bilan munosabat bo'ladiganlar bo'lsa, ko'pchilikning hayotiga yaxshiliklar kirib kelgan bo'ladi. Ko'pchilik qiynoqlardan, siqilishlardan o'zini, atrofdagilarni saqlab qoladi. Birovga yaxshilik qilayotgan odam eng avvalo o'ziga yaxshilik qilgan bo'ladi. Buni hech unutmasligimiz kerak. Alloh bizni hech qachon mana shunday mahkamalar qarshisiga chiqadiganlardan qilmasin. Qiyin kunlarimizda o'zi madadkorimiz bo'lsin. Qo'rqoqlardan qilmasin, ojizlardan qilmasin, tamballlardan qilmasin. Bu qarzlarni deb bo'yni bukilib qoladigan, qarzlarni yukini tagida qolib ketadiganlardan qilmasin. Bandalarini oldida egilib qoladigan bandalaridan qilmasin. Boshni baland ko'tarib, tabassum bilan yaxshilik ulashib yashaydiganlardan qilsin. Shunaqa. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugungi hikoyamiz sevgisizlikdan qiynalayotganlar uchun. Unaqa odamlar ham bor oramizda. O'zimizning hayotimizda ham shunday paytlar bo'ladi. Gohida hech narsani seva olmaymiz. Masalan, yaqinda bir ukamiz bizga maktub yozdi. Hatto onamga mehr ko'rsata olmayapman.
degan joylari bo'ldi. Xuddi ana shunday bir odam bor ekan. Doim sevgisizlikdan istirob chekarkan. Ya'ni atrofida uni o'rab turgan hech bir narsaga qalbida muhabbat, rahim, shafqat, e'tibor, g'amxo'rlik bunaqa narsalar yo'q ekan. Juda badjahl, oldiga odamlar yaqinlashib bora olmaydigan mana shunaqa bir odam ekan endi. O'zi ham buni tushunib yetibdi va bu juda ko'p og'rinar ekan. Nega men bunaqaman? Nega men bunaqaman deb og'rinar ekan-da o'zining holatidan o'zi. Va bir kuni bir olim odamning yoniga boribdi. Domla, menda mana shunday bir nima bor, kamchilik bor. Nima kamchilik bor? Sevgisizman. Odamlarni, hayvonlarni, parrandalar, o'simliklar, nima bo'lsa bo'lsin, hech bittasiga qiziqishim yo'q, muhabbatim yo'q. Hayotda hech bir narsa yo'q meni harakatga keltiradigan. Bu holatda yashash o'zimni ham jonimga tegdi. Kesakdek bo'lib yashayapman. Bir quruq daraxtday, qurib qolgan daraxtday meni ahvolim. Ayolingni yaxshi ko'rmaysanmi? Yo'q, ayolimni ham yaxshi ko'rmayman. Farzandlaringni ham yaxshi ko'rmaysanmi, erkalamaysanmi, suymaysanmi, yuzlaridan o'pmaysanmi? Yo'q. Hayvonlar, hayvonlaring bormi? Bor. Nima hayvonlaring bor? Sigirim bor, itim bor, tovug'im bor, echkim bor. Kim boyagi odam aytdi, bir vazifa topshirsam, sen bu vazifani bajarasanmi? Albatta bajaraman. Nima vazifa bo'lsa bajaraman. Qalbimda muhabbat paydo bo'lsa bo'ldi. Vazifa shundan iborat. Bir oy kechki taomdan oldin echkini ovqatlantirasan. Ovqatlantirarkansan, u taomlanayotgan paytda uni boshlarini silab qo'yasan, tomoqlarini qashlab qo'yasan. Ya'ni erkalaysan uni. Ikkinchi oy har kuni yarim tunda turib echkiga alohida taom tayyorlaysan. Uchinchi oy endi echkini har kuni bir necha soat eng yaxshi ko'kalamzorlarda o'tlatasan. To'rtinchi oy o'zing yotadigan joydan bir unga joy tayyorlaysan va yoki o'zing uni yoniga borib yotasan. 5-oy echkini so'yib, yarmini qo'n qo'shniga tarqatasan, qolgan yarmini o'zing bola-chaqang bilan o'tirib nima qilasan, yeysan. Odam aytibdi, shuni qilsam bo'ldimi? Shuni qilsam qalbimda sevgi paydo bo'ladimi? Olim odam tabassum qildi. Avval qil, keyin natijaga qaraymiz debdi. Odam olim aytganday har kuni kechki taomdan oldin echkisini ovqatlantiribdi. Unga yaxshi qarabdi. Orqalarini qashlab qo'yibdi, soqollarini qashlab qo'yibdi. Bir oy shunday o'tibdi. Ikkinchi oy har kuni tunda uyg'onib echkisiga alohida ovqat tayyorlab yediribdi. Ikki oy o'tibdi. Uchinchi oy echkisini har kuni bir necha soat ko'kalamzorlarga olib chiqib nima qilibdi? O'tlatibdi. Eng yaxshi yangi chiqqan o'tlardan yulib kelib echkisiga yediribdi. U bilan o'ynabdi, shohlashibdi, o'qibdi, buqibdi, xullas vaqt o'tibdi. 3-oy, 4-oy echkisi yotadigan joyiga somon to'shab, kechqurun borib yonida yotibdi. Vaqt 5-oyga yetib ketdi. Nima qilish kerak? Echkini so'yish kerak. Odam aytibdi, men bu fikrimdan qaytdim. Boramanda bu vazifani bergan odamga men so'zimdan qaytdim. Echkini so'ymayman. Bu o'yinda men yutqizdim deyman.
debdi. Adam da aldı ki bağırıp, şu içkini soymasam bu mıydı mı? Şunu soyuşum şart mı? Dese, adam aydı, albette şart. İçkini soyuşun şart. Bu masa bu mıydı? Deyip mecburlaptı. Bağırıp da uzun hareket kıptı bıçağı da alıp soyalmaptı. Yığlay, yığlay deyip kongülü tolup hıkkılap. Koşnısını çakırıp gitti. Koşnısı gelip de şu içkini soyuverin. Koşnını hiç kaptan haberi yok. İçkini soyuptu. Adamzat o içkini soyuyorken payıda karab duramaptı. Tezkere karab duruptu. Koşnısı içkini soyup bulaklarına acıratıptı, maydalaptı. Ve üyüge kaydıptı. İçkini egesi sevgisiz adam İçkini bir kısmını koşunlarına tarqatıptı, kalgen bir kısmını üyüge, farzantlarına apkepti. O şekundan başlayıp, hayatını halavati yokalıptı. Nimaqsa içkisi esige düşüverdi. Uyağa karasayım içki korunadı, buyağa karasayım içki korunadı. Ahırın yanından ötüp gitsem içki korunadı. Köçede kokalamzarın yanından ötüp gitsem içki korunadı. Qayerge qaramasın içki korunadı. Keçki ovqatni yesem içki esige tüşüp ketaveradi. Yarım tunda uyğanıp ketadi. Organı qolgan-ku. Yarım tunda turup ovqat berişke yana içki esige tüşüp ketaveradi. Bir günü kızı oynab yıqılıp kolları şilinip getip, çapıp barıp, kurtarıp alıp, tabibge alıp çapıptı. Ayalı hayran. Bala yakınıge barsa kolunu arkasından koyup, ağzı burnunu kankıp koyadigen, baccahıl zalim bir erkek, o zozdan farzandını, yıkılgen farzandını bağırıge basıp, tabibge alıp çapıptı. Balasını kaytarıp, tabibden, uyge alıp gegenden kiyin, ayalı hayran bulup dursa, ayalının kolları arasına alıp uzur sorabdı, şünce yıllık kıyan zulmü, kahrı, gazabı uçun. Ama hayran, bu adam ki nima buldu, nima uzgatırdı bu adamdı. O adam nima kısa haman içki ise de, haman içkisini soygenini eslab, soydurgenini eslab, nima kıladı, izledi, sıkıladı. Kalbi bir huzur boladı, mahzun boladı. Şimdi günlerde burada bayağı alım adam esige tüşüp kaptı. Bir ziyaret kılıyor şu adamdı de, bu adam diyanıge barıp, assalamu aleyküm, aleyküm, assalam. İlk kegeninizde, balam közingizden gazap, nefret atılıp durar. Endi qarayapman ki, muhabbatga to'lib toshibsiz. Qalbingiz ishq bilan to'libdi. Desa, ha shunday bo'ldi ustoz. Shunday bo'ldi. Hamma hayron, o'zim ham hayronman. Har narsaga nisbatan bir mehr, bir muloyimlik, muhabbat, rahim, shafqat paydo bo'ldi qalbimda. Bir savol bermoqchiman. Nima savol? Shu echkini soymasam bo'lmasmi de? Deganda odam aytgan ekan, bo'lmasdi. Og'riqlar, istiroblar, huzunlar bo'lmagan qalbda muhabbat bo'lmaydi. Muhabbatni anglab yetish uchun ham bir odamni seva olish uchun ham bir narsaga mehr ko'rsata olish, birini boshini silash, boshqasini turg'izib qo'yish, kimgadir yaxshilik qilish, kimgadir kulib qarash, tabassum hadiya qilish uchun ham insonning qalbida ozgina og'riq bo'lish kerak. Huzun bo'lish kerak, mahzunlik bo'lish kerak. Degenek. Biz ham qalbimizdagi og'riqlardan, ularni borligidan og'rinamiz, gohida nolaymiz.
Ve bunu etrafımızdakilerge bildiramız. Aslında bizni insan kılıp durgen, bizni insanda yaşatıp durgen, rahimli, şafkatli, mehriban, marhamatli kılıyotgen narsalar, ana şu kalbimizdaki ağırlıklar, yokatışlardan kegen, hatalardan kegen, nadomatlar bizni insanda yaşatıyotgen. Şunun için muhabbet mahzunliksiz tasavvur qilinmaydi. Bir ishq huzun bilan, og'riqlar bilan ishqdir. Shunaqa. Güzel daraxt tasavvur qiling da. Ana shu biz ko'zimizni olishga qiynalayotganimiz, ya'ni juda ham ko'rkam bo'lgan o'sha daraxt bizni ko'zimizga ko'rinmaydigan bir urug'dan unib chiqqan bo'lishi mumkin. Albatta mumkin. Kichkinigina bir tikonni tasavvur qiling. Endi u tikon bir sarkardani otini oyog'iga kirsa nima bo'ladi? Otni yurishi, harakatlanishi nima qiladi? Cheklanadi. Istaganida yura olmaydi, istaganida chopa olmaydi, o'zini rohatsiz his qiladi, boshqa. Ot o'zini normaldan yomonroq his qilar ekan. Ot ustidagi sarkarda istagan harakatlarni qila oladimi? Istagan manzilga, istagan vaqtda yugurib, ya'ni otini choptirib yetib bora oladimi? Yo'q. Bir sarkardani harakatlari chegaralanar ekan, uni qo'shinini ham harakatlari nima bo'ladi? Chegaralanadi. Hech narsa o'zini vaqtida, kerakli vaqtida, o'rnida sodir bo'lmaydi. Kechikib sodir bo'ladi. Har narsa bo'lishi kerak bo'lgan vaqtdan kechiksa nima bo'ladi? Sarkarda yo'lga chiqqani bu urushni, jangni yutqizadi. Bu jangni yutqizilishiga nima sabab bo'ldi? Bu jangni yutqizilishiga o'sha otni oyog'iga kirgan kichkinagina tikon sabab bo'ldi. Endi savol. Biz ishlayotgan jamoada, biz yashayotgan oilada, jamiyatda o'sha tikon emasmizmi? Yonimizdagilarning yashashiga, hayot kechirishiga, ishlashiga, rivojlanishiga, boshqa, ya'ni o'sishiga biz to'siqlik qilmayapmizmi o'sha tikon singari? Ya'ni bu katta bir jangda mag'lubiyatga uchrashimizga sabab bo'ladigan omil biz emasmizmi? Bu haqida o'ylab ko'rishimiz kerak. Yana savol beramiz. Biz kimmiz? Biz o'sha ko'zga ko'rinmaydigan bir urug'dan muhtasham daraxtni paydo qiladigan, ya'ni o'zimizni rivojlantiribdi birimizmi va yoki bir tikon olarak butun jamoani, jamiyatni, ishni orqaga tortadigan bir ziyonkor tikonmizmi? Buni qarorini har doim biz beramiz. Qanday beramiz buni qarorini? Qilayotgan ishlarimiz bilan, to'g'ri va yoki noto'g'ri qadamlarimiz bilan, halol va yoki harom munosabatlarimiz bilan. Hazrat Ali roziyallohu anhu bir kuni
haçırlarını minib, haçır eşeklerini minib, masjidga keldilar. Masjidga kirib ketarkanlar ko'zlari bir nochorroq odamga tushibdi. O odamga aytibdilarki, sen meni nimamga qarab turgin. Bu haçır eşegimga qarab turgin. Qochib ketmasin. Yoki bir o'g'ri o'g'irlab ketmasin degan ma'noda, ya'ni xavfsizligini u odamga topshiribdilar. Namozlarini o'qib ichlarida aytibdiki, shu odam biroz nochor. Ham hajrimga qarab turishni buyurdim. Hozir chiqaman-da, shu yonimda bor 2 dirham pulimni unga beraman, bir koriga ishlatsin, debdilar-da endi. Chiqib ne ko'z bilan ko'rsinlarki, hajrni topshirib ketganlari u odam hajrni yuganini o'g'irlab qochib ketibdi. Hazrat Ali uylariga qaytdilar va xizmatkorlari bir yigitga, bolaga aytdilarki, "Mana bu 2 dirhamni olginda borib bozordan bu hajrga bir yugan sotib olgin", dedilar. Bola borib 2 dirhamga bir yugan sotib olib keldi. Hazrat Ali ne ko'z bilan ko'rsinlarki, bu yugan o'zlarini hajrlarini yugan. Ya'ni boyagi yuganni o'g'irlab ketgan odam uni bozorga borib 2 dirhamga sotdi. Buni sotib olgan Hazrat Ali'ni o'zlari bo'ldi. Bola orqali, to'g'rimi? O'shanda Hazrat Ali aytdilarki, insonlar besabrlik oqibatida, sabrsizlik oqibatida o'zlariga kelayotgan halol rizqni harom qilib oladilar. Qaranglar. Shu 2 dirhamni shundoq ham bermoqchi edilar. Masjiddan chiqib shunda 2 dirhamni bermoqchi edilar. Shu hajrga qarab turgan odam 5 daqiqa sabr qilganda o'sha 2 dirham uni rizqi edi. Halol rizqi edi. U xuddi o'sha halol 2 dirham rizqini nima qildi? Harom qilib oldi. Yuganni o'g'irladi, bozorga olib borib 2 dirhamga sotdi. Shuni o'g'irlamaganda ham shu 2 dirham uniki edi. Rizqimiz belgilangandir. Faqat uni qanday qilib qo'lga kiritish albatta bizning harakatlarimizga bog'liqdir. Biz bir bankda ishlaymiz. Boshqa bir joyda ishlaymiz. Juda ehtiyot bo'lishimiz kerak bo'lgan nuqtalar mana shular. Ozgina shoshqaloqlik qilib, ozgina sabrsizlik qilib hech narsa bo'lmaydi, hech kim ko'rmaydi, hech kim bilmaydi. Meni bu harakatim bilan jamoaga hech bir ziyon bo'lmaydi. Yo falonchi ham shunday qilyapti-ku, hech kim hech narsa demayapti, hech kim hech narsani sezmayapti-ku deb o'g'irlik qilib, to'g'ri kelayotgan narsalarni noto'g'ri yo'llar bilan qo'lga kiritishga urinish boyagi tikon bo'lishdir. Bu nafaqat sizga beradi bu ziyonini, atrofingizdagi odamlarga, ishxonangizga, o'rab turganingiz jamoaga ziyon keltiruvchi bir tikonga aylanasiz. To'g'ri yo'ldan ketgan odam boyagi ko'rinmagan bir urug'dan ko'rkam, muhtasham bir daraxt o'stirayotgan odamdir. Biz bir yo'lni tanlar ekanmiz, o'sha urug'ni yo'lini tanlashimiz kerak. Bizni o'zimizdan, ishimizdan, hamma nima qilsin, manfaatdor bo'lsin, foydali bo'lsin. Bizni qilayotgan ishlarimiz nafaqat o'zimizga foydali bo'lish kerak. Agar u faqat o'zimizga foydali bo'ladigan bo'lsa, biz xudbin bir odamga aylanib qolamiz. Qilayotgan ishlarimizni hammaga foydasi tegish kerak. Ya'ni biz bir shaklda oid bo'lganimiz jamoa ichida, jamiyat ichida foydali bir shaxsga aylanishimiz kerak. Ziyon keltiruvchi emas, foyda keltiruvchi bir odamga aylanishimiz kerak. Buning uchun nima qilishimiz kerak? Tanlov qilishimiz kerak. Nimani tanlovini qilamiz? Tikon bo'lishnimi yoki urug' bo'lishnimi? Va bu tanlov bizning hayotimizdagi juda ko'p narsalarni o'zgartirib yuboradi. Bildingizmi? Mm-hmm.
Bugungi voqea biroz boshqacharoq. Tasavvur qiling. Dengizni bo'yida bir qiz tongda quyosh nurlarida yalang'oyoq qum ustida yuribdi. Hayotida nimadandir norozi. Nimandir o'zgarishini istaydi. O'zi turgan joydan bir 20 metr u yoqda turgan bir kafeda xizmatkor bo'lib, ya'ni ofitsiant bo'lib ishlaydi. Qaytarkan kafega qaytarkan qaradiki tongdan ertalabdan xorandalar keldi kafega. Qarasa chap tomonda bir yoshi 40lardan oshgan, 50liklarga yaqinlashib qolgan bir odam va yonida yosh ancha yosh bo'lgan bir ayol. Ularni o'zaro munosabatidan ma'lumki yosh bir oila deylik, bilmayman. Kafe xizmatchilarining qo'lida qog'ozi bo'ladi va ular u qog'ozga xorandalarni buyurtmalarini yozib oladi, adashmaslik uchun, almashtirib yubormaslik uchun yozib olishadi. Qiz borib daftarni olmoqchi bo'ldi, lekin fikrdan qaytdi. Bor yo'g'i 2 kishi bo'lsa. Eslab qola olmayman. Eslab qolishga urinaman, men buni uddalayman dedi. Va bordi. Xush kelibsizlar dedi. Nima istaysizlar dedi. Odam aytdi, nima bor dedi. Har narsa bor. Odam yonidagi ayolga qaradi. Nima istaysan? Ayolni qizga qaratdi. Shirinliklarda nima bor dedi. Hammasi bor dedi. Masalan dedi. Nima istaysiz? U bor, bu bor, bu bor sana. Qiz aytdi, men Napoleon istayman dedi. Qiz xo'p dedi. İçide tekrarlap koydu. Ayol Napoleon isteyapti. Keyin bu arada gapni erkek kişi oldu. Men qanaqada kuchliroq narsa yeyishni isteyapman. Bilmadim, go'sh. Sizlarda dedi, steak bormi dedi. Bor steak. Tayyorlaysizlarmi? Albatta tayyorlaymiz. Qanaqasi bor? Har qanaqasi bor. O'rta pishgan bo'lsinmi? Xom pishgan bo'lsinmi, yaxshi pishgan bo'lsinmi, qanaqasi? Odam o'ylab turib aytdi, o'rta pishgan bo'lsin. Qiz ichida takrorladi, bu odam o'rta pishgan steak xohlayapti. İçkilik nima ichasizlar? Qiz aytdi, choy ichsammikin dedi. Shirinlikni orqasidan choy qanday bo'larkin dedi. Yo'q, limonat ichsammikin dedi. Kofe icha xohlaymikin? Yo'q, mayli, choy ichaman dedi. Yalpizli choy olib keling. Xo'p dedi. Erkakka qaradi. Siz nima istaysiz ichishga dedi. Xullas qolam bir uni ichaman dedi, keyin fikrdan qaytdi, keyin buni ichaman dedi, yana fikrdan qaytdi. Xullas oxiri bir to'xtamga keldi, suv ichaman dedi. Qiz ichida takrorladi. Erkak suv ichishni istayapti dedi. Eslab qolish kerak-ku hammasini. Qo'lda qog'ozi yo'q-ku. Endi bularning buyurtmasini olib kelaman deb yo'lga chiquvdi-ki, qarasa yana 3 ta xo'randa kelibdi. Yigitlar joshib turgan yigitlar ularni oldiga bordi. Xush kelibsizlar dedi. Bularni ham eslab qolaman dedi. Nima istaysizlar dedi. Birinchisi shoshmay turing, hozir aytamiz dedi. Yonidagisi bilan nimandir gaplashib turdi. Qiz kutdi turib ularni boshida. Keyin qiz yana so'radi. Nima istaysizlar dedi. Qahva ichamiz dedi. Qanaqa qahva ichasizlar? Birinchi yigit aytdiki, men amerikano ichaman. Qiz aytdi, qanaqasi bo'lsin, kichigi, o'rtasi, kattasi, qanaqa bo'lsin, qancha bo'lsin. O'ylab turdi-da, yon-yonidagi bilan nimandir gaplashdi va aytdiki, o'rtasi bo'lsin dedi. Yaxshi dedi, ikkinchisiga o'tdi. Ikkinchisi bu arada telefonda gaplashdi boshladi. Siz nima ichishni istaysiz dedi. Bir daqiqa kutib turing dedi u ham. Kutib turdi. U kutib turguncha dedi qizi, keyingisidan nima istashini so'raydi dedi. Siz nima istaysiz dedi. Cappuccino dedi. Faqat achchiqroq bo'lsin dedi. Cappuccino achchiqroq. Shakarli bo'lsinmi, shakarsiz bo'lsinmi? Farqi yo'q dedi. Farqi yo'q. Shakarli bo'lsin. Xullas qiz eslab qolishga urinyapti-da ular nima hammasini. Birinchisi amerikano o'rta, ikkinchisi cappuccino ikki hissa, shakarsiz, shakarli hammasini eslab qolishga urinyapti. Uchinchisi telefonda gaplashib bo'ldi. Yaxshimisiz dedi. Men qahva ichmayman, men choy ichaman dedi. Qanaqa choy ichasiz dedi. Limonli choy ichaman. Qiz o'yladi, bu limonli choy ichadi. Xullas ketdi, bordi.
Yolda ketarken kafeye kirishda o'n qo'lda bir odam o'tirgandi. O odam qizim dedi, labayotaxon dedi. Bir piyola suv dedi. Xo'p dedi, kirib ketdi, ichkariga kirdi. Barmen yoniga bordi, barmen so'radi, nima buyurtma berishdi dedi. Qiz bir qarasa hammasi esdan chiqib ketgan. Nima istayotdi birinchi qiz? Napoleon dedimi? Choy ichaman dedimi? Bilmayman, eslolmayapti. Yonidagi erkak nima istayotdi? Steak dedi. O'rta pishganmi yo yaxshi pishganmi, xomroq bo'lsin dedimi, nima dedi. Xullas qiz qarasaki orqasida hamma narsani esdan chiqargan. Ya'ni aniq eslolmayapti. Eslayapti umumiy narsalar, lekin aniq qaysi nima buyurtma berdi. Kapuchino dedimi, amerikano dedimi, shirin dedimi, shakarli dedimi, shakarsiz dedimi, qanaqasini istayapti. Buni oxirigacha eslolmadi va bu arada barmendan gap eshitib oldi. Nega yozib olmading? Nega daftaringda bormading? Nega haqqing bor? Senga bu boshidan kelganingda tayinlangan emasmidi? Shu hozir bir muammo chiqsa ishdan haydalasan degan bir xarxasha boshlandi. Qiz oynadan qarab hammasini bir-bir eslashga tirishdi. Aytdiki, Napoleon shirinlik ichadi, yalpizli choy. Erkakka o'rta pishgan steak, ichadi suv. Birinchi erkakka americano, bu yigitlardan birinchisiga americano, u bo'lsin o'rta. Ikkinchisiga oddiy choy, limonli bo'lsin. Uchinchisiga cappuccino, ikki hissa shirinliksiz. Hammasini esladi, qaradi. Va xursand bo'ldi. Esladim, uddaladim buni. Men hali ishga yarayman, men hali ko'p narsa qila olaman. Mana eslayman dedim, esladim. Yozmasdan hammasini eslayman deb o'zimga shart qo'ydim. Va buni gap eshitib bo'lsa ham, biroz kechikib bo'lsa ham esladim dedi va juda qiyinchilik bilan esladi hammasini. Barmen hammasini tayyorlab berdi. Hammasini patnisga solib oborarkan qiz ichida aytdi, "Shu hozir shuni alishtirib bersam nima bo'larkin?" Menku bular nima buyurtma berganini amallab bo'lsa ham esladim, ammo bular nima buyurtma qilganini eslay oladimi? Dedi-da unisinikini bunga, bunisinikini bunga almashtirib qo'ydi. Ya'ni birinchi borgan juft bordi-ku, erkak va ayol. Shirinlikni erkakning yoniga qo'ydi, steykni ayolning yoniga qo'ydi. Xuddi shunday choyni ham almashtirdi. Ular pinagi ham buzilmadi. Nega nimaga bunaqa qilyapsan? Men buni istamadim. Bu bunga, bu bunga demadi. E'tibori ham keldi yigitlarni oldiga. Americano deganini oldiga cappuccinoni qo'ydi, choy deganini oldiga americanoni qo'ydi. Cappuccino istaganini oldiga choyni qo'ydi. Va ularda ham pinagi buzilmadi. Xuddi o'zlari shuni buyurtma qilganday olib iste'mol qilishni boshladi. Hayotda juda ko'p bo'ladi bunday. Ayniqsa restoranlarga borsangiz, odamlarni o'zini tutishi, olif tanli qilishlari, go'yo butun boyagi icha degani narsa o'zi aniq, lekin hamma kofelarni turini bilishligini bildirish uchun hammasini sanab chiqishlar, o'sha xizmatkorlarni noqulay ahvolda qoldirish uchun ularni uning qanaqa, buning bunaqami, buning shirinmi, buning tuzi qanaqa, yaxshi pishirasizlarmi, yomon pishirasizlarmi, shirinlagan o'zingiz qaysini taklif qilasiz? Ha, ya'ni bunaqa muomalalar bilan o'zlarini qanaqadir bir muhimroq, kiborliroq ko'rsatishga urinishlarni guvohi bo'lasiz. O'sha restoran, kafelarga kirganda 15 daqiqa kuzatingda atrofingizda odamlarni. Uyiga borsa nima deydi? Kecha solgan quruq choyli choyni choynak ustiga qaynagan suv qo'yib ichadiganlar restoranga borsa choylarni turma turini farqini so'rab qoladiganlar bor. Men aytmoqchimanki, biroz nosamimiy davranish bo'ladi. Ham tutum bo'ladi odamlar tomonidan. Xullas kalam qiz aytdiki, "Yo'q" dedi. "Bularga farqi yo'q" ekan dedi.
Va shuncha urung boyaga eslashga uringani paytidagi istirob o'tan ichida bir g'ashlik bo'ldi. Bular arzimasgan-ku buni. O'zlari ham bilmasgan-ku bu. Nima buyurtma qilishgan. Deb turuvdi, kirib ketayotganda qarasa, o'ng qo'lda bir odam yuragini changallab jonsiz yotgan. Keyin tez yordam keldi. Aniq bo'ldiki, u odam dorisini ichish uchun ulgurmagan dorisini ichishga, ya'ni va yurak xurujidan vafot etgan. Qiz hech qachon u odam bir piyola suv so'raganini eslolmadi. Shu qadar band ediki, o'zini kimligini, nimaga qurbi yetish yetmasligini, xotirasi kuchli kuchsizligini aniqlash bilan, atrofdagi odamlarni tutumlarini aniqlash bilan, barmen bilan munosabatda muammo chiqishini oldini olishga shu qadar ko'p kuch sarfladiki, eshikka kirishdagi odamni qizim bir piyola suv ber deganini unutdi. Va umrini oxirigacha qaytib eslolmadi. Biz ham hayotimizda xuddi shunaqamiz. Uni qilishim kerak, u muhim, bu muhim, bu muhim. O'sha yerda eng muhim narsa bir piyola suvdi. Undan ham eng muhimini aytaymi? Undan ham eng muhimi o'sha qiz daftarni olib buyurtmalarni yozish edi. Agar u doimiy vazifasini to'g'ri bajarganda bu muammolarning birortasi bo'lmasdi. U hammasini bu nima istaganini darrov aytgan va u cholni ham suv istaganini unutmagan bo'lardi. Biz ham hayotda juda ko'p narsalarga e'tiborsizlik oqibatida ko'p muammolarga o'zimiz tushamiz va hech qachon nima uchun bu muammolarga tushganimizni sezmaymiz. Atrofimizdagi odamlarga qilinishimiz, biz tomonidan qilinishi kerak bo'lgan ozginigina bir turtkini, bir yordamni, bir qo'l cho'zishni, bir yaxshi so'zni unutganimiz uchun ularning hayoti barbod bo'lib ketayotganini, izidan chiqib ketayotganini, vayron bo'layotganini ko'rmaymiz. Biz istaganimizcha o'zimizni oqlashga va hech qachon eng alam qiladigan va hech qachon kimnidir hayotini izdan chiqarib yuborganimizni bir umr sezmaymiz. Hatto kimnidir hayotiga nuqta qo'yganimizni eslolmaymiz. Lekin biz o'zimizni qanchalik muhimligimizni, qanchalik iqtidorimiz borligini, qanchalik hali kuchda ekanligimizni o'zimizga isbotlab yashayveramiz. Orqamizda nima bo'layotganini bilmaymiz. Bu hikoyani aytishdan maqsadim shu. Gohida biz uchun eng ahamiyatsiz ko'ringan narsa eng ahamiyatlisi bo'ladi. Biz ahamiyatli deb qarayotgan hamma narsamiz bir chaqaga arzimasligi mumkin. Biz bir chaqaga arzimaydi deyotganimiz hayotimizdagi asosiy vazifamiz bo'lishi mumkin. Mana shunaqa bu haqida o'ylab ko'rishimiz kerak bilasizmi? Unutmasligimiz kerak bo'lgan narsa mana shu. Biz aldanib qolish deganda biz insonlarni bizni chuv tushirishini yoki bizga firib qilishini insonlar bo'lgan munosabatlarda yutqizib qo'yishimizni boshqa mana shu masalalarni tushunamiz-da endi. Aldanib qolish yoki aldanganlar safida qolish degan narsalarda aldandim, aldab ketishdi, mana shunaqa narsalar. Musa alayhissalom kunlardan bir kuni bir chashmani kuzatib o'tirsalar, u chashmaga bir askar kelibdi-da. Suv ichaman deb. Egilib suv ichaman desa, bo'ynida oltin kosa bor ekan, ilingan. Shu suvga tegmasin deb oltin kosani olib qo'yib, suvni ichib chanqoq qongandan keyin kosani unutib yo'lda davom etibdi. Kosa, ya'ni chashmani bo'yida qoldi. Ozgina vaqt o'tgandan keyin bir bola yugurib kelibdi.
su içemem deyip de yani çeşmeden. Karasa altın kasa turptu. Suunu koyup kasanı alıp yolda devam etti. Çaf gidip kaptı. Aradan az yine vakt ötkenden keyin yine o çeşmeye bir nurani yani aşık etti bir çal gitti. Su içiyorsa bayağı kasanı unutken askere yugurup gitti de meni altın kasam şu yerde kap gitti, tapu beresen dedi. Bayağı adam ayıttı, benim hiç haberim yok ondan. Ben bilmiyorum yani altın kasa kurmadım dese, yok sen bekittin, sen agensen tapu beresen dedi. Bayağı adam tapu bir alma gelinden ki gün, bayağı asker onu o şu cöyde öldürüptü. Bu vakaların hepsi guvah bulgen Musa aleyhisselam Allah'a dedi ki, ya Rabbi, kanı bu yerde adalet. Bunun nimasi, qaysi nuqtasida adolat bor? Deb go'yo bir isyon qilganday bo'ptilar-da. Alloh azza va jalla aytibdiki, siz albatta bu bizni tadbirlarimizdagi bu adolatni bilish darajasida emassiz ya'ni. Ya'ni insoniyat bu dunyodagi insonlar o'rtasidagi munosabat va bu munosabatlarda qurilgan Allohning tadbirlarini bilish darajasida aqlli emas ekanda inson. Oltin kosani olib qochib ketgan balani otasini bu askar molini tortib olgandi. A mana bu chol bir paytlar u askarni otasini nohaq bir narsada ayblab o'ldirgan. Biz şu bilan tarazını o'rniga qo'ydik. Qani bu adolat? Şu adolat mı? Deb bir qadar bo'lsin isyonga ketganlari uchun Alloh tavbaga buyurgan ekanlar. Biz bunday isyonlarni bir kunda necha marta yashaymiz? Biz bilan bo'layotgan munosabatlarda, boshqa narsalarda. Hayotimizda bo'layotgan narsalarda yaxshi bo'lmadi, to'g'ri bo'lmadi, nohaqlik bo'ldi. Asli haqiqat bunday bo'lish kerak edi. Bu haq, bu nohaq degan nuqtalarga qancha ko'p boramiz hayotimizda va qancha odamlarni mana shu fe'limiz bilan, mana shunday qarashlarimiz bilan yomonotlik qildik, qoraga chiqardik, boshqa-boshqa. Hisobi yo'q, ya'ni har birimiz hayotimizda juda ko'plab bizni bunday yengiltak desek to'g'riroq bo'ladi. Anglab-anglamay qilganimiz xulosalar bilan qancha odamlarni nomiga dog'lar tushirgan bo'lishimiz mumkin. Hayotidan ma'nolarni o'g'irlagan bo'lishimiz mumkin. Yashab bo'lmaydigan bir holatga olib kelib qo'ygan bo'lishimiz ham mumkin, bilmaymiz-da. Lekin o'zimizni har doim biladigandek tutamiz. Aldanish haqida boshladik suhbatimizni. Mana shuni dunyoga aldanish deyiladi. Dunyoda bo'layotgan voqealiklarda nima uchun ligini bilmasdan turib, ular haqida baralla ovoz baqirib gapirish aldanish bo'ladi. Bir kuni biz ishonganimiz va baqirib gapirganimiz, o'zimiz o'ylab topganimiz haqiqatlar saroqligini anglab yetganimizda keyin izza bo'lib qolamiz. Aynan mana shu mavzuda yana bir hikoya bor. Rumliklarni Yahudiylar ustidan hukmron qilib qo'ygan podshoh va Yahyo alayhissalom o'rtasida bo'lib o'tgan bir suhbat bor. Musa alayhissalom Fir'avndan qochib o'z qavmi bilan Qizil dengizni yoniga kelib qolgan bir paytda. Orqasidan Fir'avnning qo'shini ulkan katta bir qo'shin quvib kelayotgan bir paytda o'rtada qoldilar. Bir tomonda Qizil dengiz, orqa tomonda katta bir Fir'avn qo'shinidan paydo bo'lgan yana bir dengiz. Ana o'sha payt Musa alayhissalom o'z Robbiga iltijo qilib ko'kka qaradi va Robbisidan unga hassangni suvga ur degan buyruq bo'ldi. Musa alayhissalom hassasini suvga urgan bir paytda Qizil dengizi ikkiga bo'lindi. Va Musa alayhissalom qavmi bilan dengizdan o'tdi. Savol quyidagicha.
Allah'ın kudreti her narsaga yetardi. Dengizni ikkiga ayırgan Allah, Musa kavmini dengizni ikkiga ayırmasdan ham suvni ustidan yurg'izib, o'tkazib yuborishi mumkin edi. Nima uchun dengizni ikkiga ayırdı? Deb savol beradi. Yahyo alayhissalom aytadilarki, sen bir aldangan odamsan. Sen baribir buni hikmatini tushunmaysan. Lekin men mendan so'ralgan har narsaga javob berishim shart va to'g'risini aytishim shart dedilar va aytadilar. Agar Alloh Musoni va uni qavmini dengizni ustidan yurg'izib o'tkazganida edi, Fir'avn askarlari hech qachon suvni ustidan ularni quvmasdi. Alloh suvni ikkiga ayirdi, yerni ko'rsatdi. Musa kavmini dengizni ortasidan suvni ikkiga ayırıp quruq yerdan yurg'izib u tomonga o'tkazdi. Suvni ustidan yurmasdi ama endi tuproq ko'ringani hamona bu Fir'avn lashkarlari tuproqni ustidan Musa'nı kavmi ortadan boramiz dedi. Nega? Çünkü insanlar tuproq ustida yuradilar. Ya'ni tuproq ko'ringani ondan boshlab Fir'avn va uning lashkarlari aldandilar va halok bo'ldilar. Aldanish o'ldiradi. Agar biz bu dunyoda yasharkanmiz, o'zimiz aldovlar ichida, yolg'onlar ichida, o'zgalar tomonidan aldanayotgan bo'lishimiz mumkin. O'zgalar tomonidan yolg'on bir narsalarga ishontirilgan bo'lishimiz mumkin. O'zimiz o'zimizni aldayotgan bo'lishimiz mumkin. O'zimizni o'zimiz yolg'onlarga giriftor qilayotgan bo'lishimiz mumkin. So'zimizda, hayollarimizda, amallarimizda yolg'onning ichida bo'lishimiz mumkin. Yana bir marta eslatib qo'yamiz. Biz bu dunyoda bo'layotgan voqeliklarni to'laligicha anglab yetolmaymiz. Tushunib yetolmaymiz. Sırları bizge malum emas. Agar biz ana shu sırlar bizge malum emasligini tan olmasdan, o'zimizni nimanidir biladigan, nimanidir anglaydigan, nimagadir aqli yetadigan, qurbi yetadigan, kuchi bor, quvvati bor deb ko'rsatishni boshlasak, aldanganlar Fir'avn nima qildi? Fir'avn o'zini har narsadan qudratliman, men bir ilohman, men bir xudoman demadimi? Uni bunday deyishiga majbur qilgan sabablar nima edi? Har narsani biladigan deb tutish, har narsani bilishiga o'zining ishonishi, hamma qudrat ungagina xosligiga o'zini va boshqalarni ishontirishga bo'lgan urinishlar emasmidi? Va oqibat nima bo'ldi? Aldandi va aldanish uni o'ldirdi. Biz ham ko'zimizni ochmasak, taslim bo'ladigan nuqtalarda taslim bo'lmasak, ana shu aldanganlar va aldanayotganlar qatorida bo'lib qolishimiz mumkin va bu yana bir bor qaytaramiz, aldanish o'ldiradi. Amin. Assalomu alaykum do'stlar. Bugun ham bir hikoya aytib bermoqchimiz. Bir odam bor ekan. 10 qo'ling bilan birovga sadaqa bersang, chap qo'ling bilmasin. Chap qo'ling bilan bersang, 10 qo'ling bilmasin. Degan hikmatga amal qilib, insonlarga kunduz kuni emas, tunlari sadaqa berdi. Yani men berayotgan odamimni kimligini bilmay, u ham meni kimligimni bilmasin. Odatda biz birovga yaxshilik qilsak, o'zimizni yaxshilab tanitib qo'yamiz-ku. Shu men yaxshilik qilganimni esdan chiqarib yormasin. Doim meni yaxshilik qilganimni bilib tursin. Ro'baro kelganimizda ko'zi yerga qarab tursin, haddini bilsin. Deyish uchun
içimizden şunu ot kazıp, özümüzü yaşlı tanıtıp kıyın kılamız ki yaşlılığımızdı. O adam ona kalmazken, bizi okşamazken o adam başka çırağa geldi. Yarım tümde çıkıp adamlarla yaşlılık kılarken, iki de sebepten, birincisi beni tanımasın. Ertege robar okuyganımızda mülzem bulmasın. İkincisi, beni onu tanımayın. Ertege bir gün robar okuyganda, benim içimde nafsım bir kıtıklap koymasın. Bugünkü falan çekesin, yaşlılık koygansan. Dip uyam içiden bir kibirlenip gidip kalmasın degen bir manada maklarken tünlere sadaka verirken bir günü yarım tünde çıkıp sadaka verip uyge kaytıp gipti ve ertesi gün şaharda gap tarqalıptı oğrıge sadaka verilipti degen bir gap tarqalıptı ki adam et ya Rabbi men yaşı niyetimden sadaka kıludum yani bir muhtaç bugün bir adam gitip varsın deyip kıludum lekin o'g'irga tegib qopti meni sadaqam deb biroz ichidan xafa bo'pti. Ertasi kuni yana chiqibdi. Yana sadaqa bergan ekan. Ertasi kuni shaharda gap tarqalibdi. Bir axloqsiz, xulqsiz, ya'ni fohisha ayolga sadaqa berilibdi. Degan gap tarqalibdi. Odam aytibdi, buni nima hikmati bo'ldi ekan endi? Yo Rabbi, men yaxshi niyatda qildim. Endi bu fohishaga tegib qopdi men qilgan sadaqa. Mayli, bu kecha yana sadaqa qilaman. Deb yarim tunda chiqib yana sadaqa qildi. Ertasi kun shaharda gap tarqalibdi, bir boyga sadaqa qilindi. Odam ichidan rosa xafa bo'pti. Ustozni oldiga boribdi, ustoz. Bir ajib ish bo'ldi. Birinchi kun tunda chiqib sadaqa qildim, bir o'g'riga beribman. İkinci gün sadaka kıldım, bir fahşi ayol gibi verip koydum sadakanı. Üçüncü gün bir bayga sadaka kıldım. Bunun ne hikmeti var iken? Bu mallar hamması men halal işlep topgan mallar. Bir haramdan topgan narsamda sadaka kıldım yok. Mendeki unaqa narsanın ozi yok. Lekin negedir şimdi bu oldu? Cayge barıp düşmedi men kıldım sadaka de boğulayım. Degen de ustoz aytgan ekan ki, sen qayerdan bilasan? Allohning hikmatlariniki. Balki o'g'ri sendan sadaqa olib, o'g'irligidan qaytar va aytarki o'ziga, odamlar halol topgan pulidan menga sadaqa qilyapti. Men ularni qanday qilib halol molini o'g'irlayman? Men qanday qilib ularni molini talayman? Ular menga halol topgan pullardan berayotgan bo'lsa, ya'ni bir yaxshi bir odamlarning ichida bo'lsa, deb o'zgarar ichidan balki. Sen qayerdan bilasan? Sen bir fohishaga sadaqa qildim deyapsan. Balki uni ichiga ham Alloh bir hikmat solar. Balki o'ylar, odamlar to'g'ri yo'llar bilan topgan pullarni menga berayapti. Men qanday qilib o'zimga o'zim noto'g'ri yo'l bilan topgan narsalarimni ravo ko'raman? Zino bilan topgan pullarimda qanday qilib o'zimga yaqinlarimga yediraman? Shunaqa ham o'zimga nisbatan shafqatsiz bo'lamanmi? O'zimga shunaqa ham rahmim kelmaydimi? Derdi o'zgarar. Balki sendan o'sha tunda sadaqa olgan boy odamlar ozgina pulidan sadaqa qilyapti. Meni qancha boyligim bor? Qancha pulim bor? Davlatim bor. Men lekin shu holatimda ham qizg'onchilik qilyapman. Deb ichidan o'zgarar va insonlarga xayr qilish, ihson qilishni boshlar. Sen qayerdan bilasan? Deb ustozi tanbih berib, masalani ko'rinmay turgan boshqa bir tarafini anglatgan ekan. Biz ham bugun bizga cho'zilgan qo'llarni ahvolini qanaqaligini o'rganishga vaqt sarflaymiz. Va mana shu yerda xato qilayotgan bo'lishimiz mumkin. Bizni ishimiz emas, ya'ni u bizga cho'zilgan qo'l muhtoj qo'lmi? Bu cho'zilish rostmi? Yolg'onmi? Bizni ishimiz emas, ya'ni bularni nima qilish? Yana bir toifa odamlar bor, men amallarim unaqa yaxshi bo'lmasa ham qalbim to'g'ri. Amallar qalbga ko'radir.
qalbim to'g'ri degan odamda amali ham to'g'ri bo'ladi. Amali noto'g'ri bo'lib turib, qalbi to'g'ri bo'lishi bunaqa kontrast bo'lmaydi insonda. Inson yo to'g'ri bo'ladi yo noto'g'ri bo'ladi. To'g'ri bilan noto'g'rining o'rtasi bo'lmaydi. İnsan ya vicdanlı bo'ladi, ya vicdansız bo'ladi. Biroz vicdanlıroq, biroz vicdansızroq bo'lmaydi. İnsan ya qo'li ochiq bo'ladi, ya qo'li yopiq bo'ladi. Biroz ihson sevar, biroz qizg'onchiq bo'lmaydi. Ya'ni bu ishlarda o'zini aldashga urinayotganlar ko'proq o'sha salbiy tomonlarga moyilligi borlardir. Ya'ni ihson sevarlar emas, qizg'onchiqroq. Yaxshilik sog'ina degan emas, yomonlik sog'ina degan. Vijdonli emas, vijdonsiz. O'rtasi yo'q bu narsalarda. O'rtasida deb kim o'zini bilayotgan bo'lsa, u o'zini aldayapti demakdir. Ya'ni odam aytsa-ki, men cha vijdonsiz emasman u desa, u vijdonsizdir ya'ni. Vijdonsizni jasi bo'lmaydi. Yo vijdonsiz bo'ladi, yo vijdonli bo'ladi. Hamma narsada ham shu formula, shu holat. Yana ko'p xulosalar qilishingiz mumkin albatta. Bu yog'i sizga qoldiriladi. Az boshi zamon bo'lsin. O'z ehtiyot qiling. Sog' bo'ling.